Bugün jonimizga fido jonimiz, baxtlarga yo'rilsin har bir onimiz. Takrorlab aytamiz o'z zamonimiz. Assalomu alaykum jonajonlarim, assalomu alaykum mehribonlarim. Kunda to'y tomosha bazmdamiz biz. Qo'shiq aytib navo nazmdamiz biz. Qo'llari ko'ksida ta'zimdamiz biz. Assalomu alaykum jonajonlarim, assalomu alaykum dilbar munis jonlarim, opa-singillarim, xonimlar, go'zal davra badiiy markazida barchangizni shukrona tantanalar saroyida ko'rib turganimizdan bag'oyatda shodmiz. Bugun mana shunday chiroyli koshonaga, tantanalar saroyiga tashrif buyurishimizni boisi bir po'latlar xonadonida xonadon sohiblari sohibalari Xolmajon akamiz Ozodaxon kennoyimizni jondan aziz farzandlari, dilbandlari, kuyovturamiz Islomjon janob oliylari, muxlisaxon qo'shnilarimizni visol oqshomiga aziz mehmon mezbonlarimiz bilan xonadon sohiblari yozgan kamtarona go'zal dasturxon atrofida birgalikda jam bo'lib, qalbimizdagi eng chiroyli tuyg'u tilaklarimizni kechamiz qahramonlarga izhor etish maqsadida hamroh bo'ldik. Yig'ilgan aziz mehmonlarimizga xonadon sohiblari nomlaridan xush kelibsizlar deymiz. Baxtli ayyom, go'zal kecha barchaga muborak bo'lsin deya. Davramizning badiiy markaz yig'ilgan dilbar xonimlarda guvohligida aziz mehmonlarimiz kelib davradan o'z joylarini band qilgunlarga qadar bizlar tomonlardan tayyorlangan eng go'zal navolarni sizlarga taqdim etishga tayyormiz. Ijozatlaring bilan bugun o'zining eng go'zal qo'shiqlari bilan qalblardan chuqur joy egallayotgan Zamin estrada guruhining yakkaxon solisti Temur Malik Mavlono boshchiligida go'zal chiroyli navolar siz aziz mehmonlarga, xonimlarga armag'on bo'lsin. Baxtli kecha, chiroyli ayyom muborak bo'lsin xonimlar. E'tiboringiz uchun rahmat. To'ylar muborak yana bir bora.